Get unready uxlashga. Qo'limdan oqib ketmasligi uchun. Birinchi этап bu makiyajni o'chirish. Manda sherbet. Bu sherbetga men уже 3 yildan buyon xiyonat qilmayman va har safar sotib olaman, chunki makiyajni zo'r o'chiradi. Yuzimni suv bilan yuvib keldim. Endi пенка qilamiz. Menda yangi пенка. Bu пенка hozir Koreyada супер популярный, chunki strukturasi motiga o'xshaydi. Вот sizlarga savolda, kechasi uxlashni o'rniga har xil bema'ni xayollar kelganmi fikri miyanglarga? Nima uchun mani ismim, masalan, palonchi deb o'ylaganmisizlar? Nima uchun mani ismim Shahlo? Assalomu alaykum, mani ismim Shahlo. Yuvib keldim yuzimni и qaranglar, даже эффект панды qolmadi тушь dan. Oxirgi marta yuzimni oddiy sachoqqa где-то bir 18 yoshimda artganman. Увлажнение uchun men odatda toner ishlataman birinchi этап iga, lekin hozir пэд ishlatgim keldi, chunki rosa zo'r пэд ekan, menga yoqdi. Oy, boshqa пэд larga rostdan ham o'xshamas ekan. Bilasizlarmi nimaga? Hozir ko'rsataman. Chunki aynan shu пэд lar mana bundoq cho'ziladi, qaranglar. Dan da da dan. Прям пилинг эффект berar ekan. Meni zonalarim bu носогубные складки va ko'zimni tagi, shu sababdan shunaqa где-то bir 5-10 minut qoldiraman пэд larni. Bu пэд larni yuzdan olgandan so'ng tashlab yuborishga shoshilmanglar, chunki bo'yin sohani ham artib chiqsa bo'ladi. Уже сразу glow effect. Endi bo'lsa сыворотка. Ko'zim atrofiga ham. Azurka ha qilib kulganimdan ko'zim atrofida мимический морщинка larim bor. Ну, mayli, shunaqa kuladigan odamman, xo'mrayib yurolmayman. Eng oxirida увлажняющий krem ham surtardim, lekin bu safar surtgim kelmadi, chunki yuzim qanaqadir og'ir bo'lib ketyapti. Сыворотка ni o'zida to'xtaymiz. Lab uchun eng zo'r balzam. Bo'ldi, shu mani вечерний уход im shunaqa. Original корейская уходовая kosmetikani qayoqdan topasiz degan savollar juda ham ko'p marta keladi. Давайте sizlarga har bittasini ko'rsataman. Dark Spot Accessoire Serum, Vegan Collagen Eye Serum hammasi katta assortimentda bor. Biza hozir Toshkent parfyum magazinini oldida, biza aynan Северный vokzaldagi filialda. Undan tashqari yana 3 ta filiali bor. Bu Magic Cityda, Chilonzor Integroda va Yunusobodda. Videodagi Celimaxdan пэд lar va toner ko'rib turganingizdek katta assortimentda в наличии bor. Makiyajimni yuvishda ishlatgan sherbetimni 3 xili bor.